jabir roziyallohu anhu aytadilar kan rasululloh sollallohu alayhi vasallam rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shu ikki surani o'qimaguncha uxlamasdilar sajda surasi mim tanzil deyiladi va mulk surasi tabarak surasi ana shu ikki surani o'qimaguncha uxlamasdilar mana bu hadis kechqurun taborakni o'qishlikka dalil shuning uchun ham ba'zilar rivoyati zaif boshqa deb amal qilmaslikka bahona qilib yotadi lekin nima bo'lganda ham sahihg' deyilyapti mana hadisda ma'nolari quvvatli taborakni kechqurun xususan uxlashdan avval o'qib yotish joizligiga mana dalil bo'ladi bu balki sunnat nafaqat joiz ya'ni xuddi shundak sajda surasini ham abu zubayr aytdilar mana shu ikkita sura mana qarang sajda bilan taborak surasi qur'on suralarining hammasidan yetmish marta afzal ekan yetmish marta qur'on suralarini hammasidan xususan mana shu vaqtda o'qib yotish afzal masalan endi bu qur'on suralarini fazli haqida kelgan boshqa rivoyatlarga zid emas ixlos surasi bilan qur'onni uchdan biriga teng deyilgan oyatil kursi eng buyuk oyat deyilgan fotiha surasini fazlini bilamiz bu hozir ikki sura uyqudan avval o'qilganda shunga nisbatan boshqa suralardan afzal boshqa vaqt boshqa suralar afzal bo'laveradi lekin uyqudan avval ana shu ikkita surani o'qi yosangiz qolgan yetmishta suradan afzal bu yoki qolgan suralarni -de fazlidan yetmish marta afzal kim ana shu ikkita surani o'qisa unga yetmishta hasonat yoziladi ya'ni uyqusidan avval o'qib yotsa va yetmish daraja ko'tariladi uyqusidan avval o'qib yotsa va yetmish xatosi yo'q qilinadi shu ikkita sura sababidan yani ko'ryapsizmi mana qarang inson amal qilsa agar gunohlar yoki boshqalar o'z o'zidan yo'ilib ketadi hammasi bu ollohni fazli bitta surani o'qib mana shuncha fazilat